Maktabga ilk qadam tashlab harflarini xijilab o'qiyotgan o'g'il-qizlarni tillarini biron qilib, nafaqat ilk saboqlarni, balki bolalikni teran anglab, harflarni birro o'qiyotgan boshlang'ich sinf o'quvchilarining bu holatga kelishlarida ustoz-murabbiylarning mashaqqatli mehnatlari yotadi. Namangan shahridagi 12-sonli umumta'lim maktabida sog'lom ona va bola yili munosabati bilan tashkil etilgan tadbirda ham aynan ustozlarning ibratli mehnatlari yaqqol namoyon bo'ldi. Sog'lom ona va bola yili hamda uyg'onish fasli bo'lmiş bahor, yasharish mavsumining barcha bayramlariga bag'ishlangan mazkur tadbirda o'quvchilar tomonidan sahna ko'rinishlarida raqs, kuy-qo'shiqlar qiziqarli tarzda namoyish etildi. Bahorda amalga oshiriladigan amallar, dov daraxtlarining kurtak ochishi, borliqni uyg'onishi va aynan bahor faslining o'ziga xosligi ham ifodalandi. Bolajonlar maktab ostonasiga ilk qadam tashlagan kunlaridan boshlab yod olgan she'rlari, bor bilim ko'nikmalarini ota-onalar va yig'ilgan mehmonlarga havola qildilar. Biz muallim ustozlar bugungi kunda bolajonlarga ilm tarbiya berish bilan bir qatorda iqtidorlarini, qobiliyatlarini ko'rsatish maqsadida ushbu tadbirlarni yo'lga qo'yganmiz. Prezidentimiz aytganlaridek, farzandlari sog'lom yurt qudratli bo'lardir. Hozirgi kunda ushbu bolajonlarga prezidentimiz tomonidan juda katta e'tibor berilyapti va bu e'tiborni biz oqlaymiz. Bugun mamlakatimizda turli millat vakillari tinch totuv umrga zironlik qilmoqda. Mana shu jihatlar ham o'quvchilarning 7 go'zal nomli sahna chiqishlarida namoyish etildi. Qolaversa, bugun yurtimiz tinch, osmonimiz musaffo. Yoshlarni bilim olib, o'qib izlanishlari uchun yurtboshimiz tashabbuslari bilan ko'plab shart-sharoitlar yaratib berilayotganligi jajji bolajonlar tilida yangragan kuy-qo'shiqlarda ifoda topdi. Mana o'zingiz guvoh bo'lganingizdek, 1-sinf o'quvchilarimiz tomonidan biz istiqlol farzandlarimiz mavzusida juda chiroyli tadbir o'tkazildi. Bundan ko'zlangan asosiy maqsad o'quvchilarimizni vatanga bo'lgan muhabbatini yanada oshirish. Konstitutsiyamizda ko'rsatib o'tilgandek, 41-modda bepul ta'lim olish bu dunyo bo'yicha yagona bizning mamlakatimizda hozirgi kunda amalga oshirib borilmoqda. O'quvchilarimiz tomonidan aytib o'tilgan she'rlar, qo'shiqlar, raqslar bu hammasi vatanga bo'lgan muhabbatni yanada oshirishga xizmat qiladigan umiddamiz. Shu kungi tadbirda kuylar kuyga, qo'shiqlar qo'shiqlarga ulandi. Jajji o'g'il-qizlarni bolalarcha beg'iborlik bilan ijro etgan har bir sahna chiqishlari barchani qalbini xushnud etdi. Bu bolajonlar kelajakda bugun olayotgan bilimlarini yanada mustahkamlab, elimiz koriga yarovchi insonlar bo'lib yetishib chiqsalar ajab emas. Umid qo'shoq va Zohirjon Masoliyev Uzbekiston Online uchun Namangandan tayyorlandi.